Rahmat. Rahmat, qo'shni, rahmat. Kim oldi bu mashinani? Men oldim, qo'shni. Qo'liquloq sen oldingmi bu mashinani? Ha, yaxshi niyatda oldim, ha. Xitoymi bu? Shunaqa. Sal shoshibsan-da. Sal shoshib. Balonni qara. Balonni ahvolini qara. Traktorimga ham qo'ymayman bu balonni. Xitoy-ku. Tunukami? Tunukami? Yaxshi deyishdi oldim-da. Yaxshi desa olaverasan. Mana uni chol, mana uni pipillat. Kep, pipillat. Pipillovni tovushini eshitdingmi? Jiyanchayni beligida bundan yaxshi ovoz keladi. Sal shoshibsan. Radiator bilan kardiatorni ko'rdingmi? Svitchasini sanadingmi? Ertaga buzilsa Xitoyga borib zapchast olib kelasanmi? Piyoda yurolmayapsan. Ishga borib kelishga yaxshi-da, qo'shni. Pishkom yurasan, tushundingmi? Bu mashinchani haydab chiqmaysan ko'chaga. Qo'shni muborak bo'lsin. Mashinchasi zo'r ekan. Rahmat, qo'shni, rahmat. Enangni yeri zo'r, enangni yeri zo'r, tushundingmi? Tur yo'qmi, yo'q. Hamma zo'r desa ishonib ketaverma, tushundingmi? Do'st achitib gapiradi. Sal shoshibsan lekin. Qo'shni, nimasi yoqmayapti sizga? Bilmayman, nimasidir yoqmayapti-da shuni. Nimasidir yoqmayapti mana shu mashina. Onangni Magir Jetavr X76. Qaysi puliga oldi buni, ha? Orqam yonyaptimi? Onangni Magir, ha? Kechi. Ke. Sep. Yaxshilab sep. Ah, yonyapti-ku, ha? Qodir quloqqa mixga kiradi, enajonisiga kirib ketadi. Amaki, men mix xayr qo'yaymi? Ha, hozir bitta narsani qayirib qo'y. Yakka oziq kelib qoladi. Qodir quloq teshildi, qodir quloq teshildi. Nima bu? Mixmi bu, chaqaloq sumakimi? Mashinasi baquvvat ekanda. Baquvvat emas. Qodir quloq shu teshikni ko'rmaydimi? Ha, u ancha-muncha teshik topolmagan. Buni ham topolmaydi. Yo'q. Sen suvni sep qizyapti. Yana qizidimi? Sep. Ye. Qodir quloq teshikni ko'rmadingmi? Ko'rmay qoldim, qo'shni. Attang. Sal shoshding-da, men senga o'shanda aytdim. Endi nima qilasan? Hech qisi yo'q, o'zlarini 5 yillik kafolati bor. Servisga olib borib, so'rlab berishadi, qo'shni. Ungacha velikda yur. Ya sepma, kuymayapti. Yo'q, bu bo'lmasa mana bunisida yuramiz. Ke o'g'lim, ke. Bu nima balo? Jetor dashing. Zo'r mashina, qo'shni. Qodir quloq, sen pulni qayerdan olyapsan? Qo'lingga nimadir yakdingmi? Ha, yo'q, mana Jetor olganim uchun aksiya ishtirokchisiga aylandim. Dashing yutib oldim. Siz ham qo'shni 5-metro bekati yonidagi Jetor avtosalondan любой mashina oling, dashing yutasiz. Ketdimmi? Da qopga. Voy. Zumla pastga surtaymi? Achyapti-da. Olib kelay. Bor olib kel. Qanaqasini olay? Miyatni yalpizligidan olib kel, alabilosni. Nega? Mama, men keldim Rossiyadan. Asta, ya. Ne qara, ha, bittada anglamay. Nima ikkita oldingiz? Ey, yangi jim turing. Ey, ikkita mana olib kelasanmi, bolam? Pulim yetganini oldim-da, dadajon. Jo'ra, mana bu rossiyskiy sigaretmi bu? Yo, bu iranskiy sigaret. Rossiyskiy bo'ladi, Rossiyadan kelgandan keyin. Sen nima olding? Sen nima olding? Erimga oldim. Va erizga tapchka ham olib kelganman, rejimli tapchka. Ey, sinfdoshlarga haq berasan, bilasizmi? Ha, sinfdoshlar uchun ishlashga ketganman Rossiyaga. Sizlar uchun ishlab keldim. Ol puli bor, eriyman. Tog'a, bu kompyuterda televizor qani? Ya baqirma, uyingda bitta televizor yo'q, jiyan. Kompyuter televizorini so'raysan. Keyingi safar olasan, jeb to'ymagan chalib ham to'ymaydi. Futbol to'kka ishlaydimi? Yo'q, gazda ham ishlayapti, jiyanjon. Enangni ishlaydi. Ey, to'xtang. Keliningiz qani, keliningiz? Kelin. Shahla? Jadu teri nazar tera badan. Jadu. iPhone olib keldingizmi? Qani iPhone? iPhone bormi? Nima bu to'qiymi? Bo'ldimi, bo'shadim sumkacha? Men ketdim. Oyoqqa. Rossiyaga ichini to'ldirib kelay. Sizlar uchun ishlayapman. Sizlarga men kerak emasman. Sovg'a salomlarim kerak, kiyim-kechaklarim kerak, telefon kerak, iPhone kerak. Mana turshukchani ham olinglar, rossiyskiy. To'xta bolam. Nimaga unday deysan? Qara, hech kimga kerak bo'lmasang ham mana menga keraksan. Men enang seni qanchalar kutdim. Jon bolam, shuncha Rossiyada yurib, enang uchun bitta rossiyskiy shokolad olib kelmadim. Hey, og'zing achay. Oltin qanot. Oyi, uyni gazini o'chirmasdan chiqibman. Orqaga qaytaylik. To'xta. Orqaga qaytib bo'lmaydi. Uni xosiyati yomon bo'ladi. Hayda. Tinchlikmi? Oyi, uyimiz yonyapti ekan. Orqaga qaytamizmi? Yo'q. Xosiyati yomon bo'ladi. Hayda. Oyi, u qo'shninikiga ham o'tibdi. Qo'shni ham uyi yonyapti. Orqaga qaytmaymiz, ha? Xosiyati yomon bo'ladi, ha? O'tgan bo'lsa yaxshi bo'pti. Lekin orqaga qayta olmaymiz. Xosiyati yomon bo'ladi. O'tir. Voy. Yo ha. Voy. Yo ha ha. Voy. Ha. Voy. Oyi, qayoqqa? Tillalarim uyda qolib ketibdi-yu. O, orqaga qaytsak xosiyati yomon bo'lmasmidi? Irim qilma. Meni tillalarim uyda qolib ketibdi, hech narsa qilmaydi. Lekin xosiyati yomon qilyapsiz, oyi. Shahloxon, nega jimsiz? Gapiring. Bilmasam, tarbiyali bo'lsam kerakda. Bilasizmi? Men sizga anchadan beri bir gapni aytmoqchi bo'laman, lekin hech jur'at qila olmayman. Shu gaplarni bugun aytmoqchiman. Hurmatli obunachilar, men hozir bitta zo'r joyga keldim, birgalikda ko'ramiz. Ketdik. Bulungillar ko'payib ketishdi. Xullas, aytmoqchi bo'lgan gapim shuki, men sizni Hurmatli obunachilar, bu yerda oilaviy o'tirishga shart-sharoitlar bomba, atmosfera vashi bomba bo'lgan. Tushunyapsizlarmi? Ketdik dальше. E'tibor bermang. Ovozi ham baland ekan. Mana shunday tarbiyaliligingiz, qiz bo'lganligingiz uchun men bugun sizni qo'lingizni tantanali ravishda so'ramoqchiman. O'rtoqlar, men sizlarga hozir Mani kafening eng zo'r fishkasini ko'rsataman. Stolni ustiga primoy monitor tushib turadi. Hamma narsani ko'rsanglar bo'ladi. Endi esa abzorini sizlarga batafsil ko'rsataman. Hozir men sizlarga enangni ko'rsataman. Ikkita joy kalla, jonimga tegding. O'tma bu yoqqa, yevvel, jonimga tegib ketding. Senga o'xshagan mollarni deb 28 yildan beri ersiz o'tyapman. Yarim soatdan beri buni dog'dir qo'limga bitta o'zikni eplab taqalayotgani yo'q. Nima qilishyapsan? Video olayotgan. Video olmay, hozir ham apparatingni olib bitta joyga tiqib qo'yma. Qayta video ola olmaydigan bo'lsan, tushundingmi? Yo'qol! Jonimga tegib ketding. Qarano dog'dir. Yo Xudoga shukr. Yo Xudo bir o'tsa saqladi. Anda ko'da-ku bu. Bo'ldi aka. Молодец. Qancha bo'ldi? Kassasi 100 ming beraverasiz. Nimani beraveraman? Qimmatingizni beraverasiz. Ya men tushunmadim. 100 ming so'm beramanmi senga yo beraverasizmi beramanmi? Beraverasiz-da. Jinni bo'lyapsanmi? Nimani beraman? Aka, paket kerakmi? Kerak. Cho'ntagimda olib ketmayman-ku. Pullikda lekin. Qancha? 300 so'm. Juda katta pul ekan-ku. Men 1000 so'm. 700 so'mga rozi bo'lasizmi? Rozi bo'lmayman. Nimaga rozi bo'laman? Qarg'ab o'taman. Sen paketni pulli qilasan, men 700 so'mga rozi bo'laymi? Ber 700 so'mni. Aka, mana dorilaringiz. Qaytimiga nima beray? Askarlikami, sitramonmi? Nima qilaman men u dorilarni? Doktor menga bunaqa dori yozmagan. Kasal bo'lsangiz ichasiz aka. Yo'q, nima qilib niyatini qara. Antibiotik kalla. Menga zdachimni ber, tushundingmi? Rahmat. Qancha bo'ldi? 19500 so'm bo'pti aka. Mana 20 ming. Ha, 5 so'mni nima qilay? Va aka, nima qilay 5 so'mni? Ko'tingga tir. Hopmi? Ko'tingga tir. Nima qilay deb so'raydimi? Beradi-da onangni, magar. Tobora armonga aylanadigan insoningni borgan sari orzusidagi insonga aylanishga harakat qil. Davay, vse, o'zingni ko'tar. Borgan sari orzusidagi insonga aylansang, o'shanda ko'rinadi kim kimni yo'qotgani. Bilaman, nasring yo'q, ishing yurishmayapti, lekin ishon, bir kun kelib hammasi zo'r bo'lib ketadi. O'shanda shuning uchun ham siqilib yurgan ekanman-da deb kulib qo'yasan. Eringiz sizga xiyonat qilyaptimi? Qaynonangiz zulm qilyaptimi? Hech kim sizni eshitmayaptimi? Unda ularga o'zi kabi munosabatda bo'ling. Xiyonatga xiyonat, eshitmaganga eshitmagan. O, zo'r, zo'r, zo'r. Hamma motivator, hamma aqlli, bilimdon, oilashunos, ershunos. O'zbekistonda oddiy odam qolmadi manimcha. Bilasizmi, inson boshiga turli xil qiyinchiliklar keladi. Lekin bu qiyinchiliklar sizni egadi, bukadi, lekin so'kmaydi. Shunday ekan, siz ham hayotda hech kimni so'kmang, urushmang, asablaringizni saqlang. Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Mol, kamera turibdi, kamera. Video yomon ko'ring, kelgan vaqtingni qara. Trend olgani qo'ymaysanlar. Kelmaydi-da endi, kelmaydi. Shuncha qilganni ko'rding, tiqtay. Qanaqa?